Avtopoyga ishqibozlari uchun yaxshi yangilik. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining Toshkent shahar hududida yoshlarga drift uyushtirish uchun qulay shart-sharoit yaratish to'g'risidagi qarori bilan Bektemir tumani Shonnazar mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi drift va drag racing uyushtirish uchun maydon ajratilyapti. Deputatlar va mutasaddi tashkilot vakillari ushbu hududga borib o'rganish ishlarini olib borishdi. Iroda Valijonova xabar qiladi. Xalq deputatları Toshkent shahar kengashi deputatlar ve tegishli mutasaddi idora vakillari drift ve drag racing uyushtirish uchun belgilangan joyga kelib hududni mosligini o'rganishdi. Masalan, bizning yoshlarimiz, avtomobil ishqibozlari ham hozir ommaviy axborotda juda ko'p muhokama qilinmoqda. Qatta bo'ladi, nima bo'ladi degan savolga biz endi deputatlar, mahalla kengash deputatlari hamma shart-sharoit qilib berishimiz kerak. Bitta narsa unutishimiz kerak emas. Ular bilan birga baribir kuzatuvchilar keladi. Avtomobil ishqibozlarimizdan ko'chada hozir mana drift qilib poyga o'ynab yuribdi yoshlarimiz. Shu bolalarni mana shu joyga ko'chirishimiz kerak. Shu joyda dan xodimlari ham bo'ladi va sog'liqni saqlash vakillari ham bo'ladi. Hamma shart-sharoitlar bo'ladi. Yig'ilishda qurilishi lozim bo'lgan maydonning harakat vaqtida yoshlarning xavfsizligini ta'minlashga, avtomobil transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratib berilishi aytildi. Shuningdek, hudud zamonaviy va jahon standartlariga mos bo'lishini ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. Buni xalqaro ekspertlar guruhi vakillari ham tasdiqlashdi. Нужно отметить, что появление Aytish kerakki, bunday drift maydoni O'zbekistonda ilk marotaba quriladi. Biz ushbu joyni barpo etishda xalqaro standartlarga mos kelishini o'rganyapmiz. Drift va drag racing maydonida professional sportchilarni tayyorlash bilan birga yosh havaskorlar ham kelib, bemalol shug'ullanishlari va adrenalin olishlari mumkin bo'ladi. Maydon qurilgandan so'ng xalqaro doiradagi musobaqalarni o'tkazish uchun ham barcha sharoitlar yaratiladi. Которые позволят проводить в дальнейшем международные соревнования. Shuningdek, avtopoyga ishtirokchilarini tomosha qilish uchun tashrif buyurganlarga ham qator qulayliklar yaratiladi. Ularni xavfsizligini ta'minlash uchun barcha zarur choralar ko'riladi. Shu bilan birga shaxsiy avtotransport vositalari uchun avtoturargoh, servis va maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari hamda jihozlangan tibbiy yordam ko'rsatish stansiyasi ham quriladi. Poytaxt hududida yosh haydovchilar tomonidan yo'l bezoriligini uyushtirgan holda kim zo'ravonlikka o'ynash, bir-biridan o'tib ketish, ichki shu nima deydi, his tuyg'ularini jilovlay olmasdan o'ziga tegishli bo'lgan avtotransport vositalarida yo'l bo'laklarini o'zgartirib, harakatlanish holatlarini ko'rmoqdamiz. Bu o'z navbatida yo'l transport hodisalarini kelib chiqishiga zamin yaratadi va sabab bo'lmoqda. Shularni oldini olish maqsadida mazkur joy qurilishi rejalashtirilgan. Yoshlarga drift va drag racing uchun ajratilgan yer uchastkasi davlat xususiy sherikchilik asosida xorijiy investorlarni jalb qilgan holda amalga oshiriladi. Deputatlar va mutasaddi tashkilot vakillari hozircha aynan mana shu yerni drift va drag racing uchun mos joy deb aytishmadi. O'rganish ishlari davom etmoqda. Iroda Valijonova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.